Python darsiga xush kelibsiz. Demak, undan oldingi sonlarimizda biz variable, stringlar haqida, arifmetika haqida suhbat qurgan edik. Bugun esa biz placeholderlar haqida gaplashamiz. Demak, placeholderlar nima? Placeholderlar asosan bizga biror bir variable ichida sizga bir joyni rezervировать qilish uchun kerak bo'ladi. Misol uchun, ism variable beramiz, Ali misol uchun. Bu ismga demak Ali 15 yosh deylik. Demak, ism plus 15 yosh. Demak, Ali 15 yosh. Agarki bitta probel qilsak, Ali 15 yosh. Xo'sh. Demak, biz ushbu 15 yosh variable ichida biz biror bir joyni demak rezerv qilishimiz kerak. Tezroq kodlash uchun. Plus deb yozish o'rniga, misol uchun bundoq qilsak bo'ladi. Gap demak %s ishlatiladi placeholderlar, stringlar uchun %s. Integer demak arifmetika uchun esa %d ishlatiladi. %dni keyinroq ko'rib chiqamiz. %s demak 15 yosh. Agar demak o'sha %ga qo'yishimiz uchun gap %ism desak, demak Ali 15 yosh. Demak, biz %s ni o'rniga demak ismimizni rezerv qo'ydik. Demak, o'sha yoqqa siz ism variable'ni %s ga qo'ysa, demak Ali 15 yosh bo'ladi. Misol uchun, yoki buni boshqa taraflama yozsa, agar gap %, shu yer o'ziga demak Ali deb yozsak ham bir xil. Demak, Ali agar qo'shtirg'on ichiga yozsak, demak string qo'yib olasiz, yoki ism deb qo'ysam, ya'ni tepada biz ism variable berganmiz, Ali. Unaqasi ham yozsak bo'ladi. Demak, agar biror bir gap ichida ikkita placeholder qo'ysakchi, ikkita string, misol uchun gap qo'shtirnoq ichida %s demak Michael Jordan haqida biz misol qilib olsak bo'ladi. Michael Jordan NBAning afsonasi deb yozsak, Michael Jordan NBAning afsonasi. Xo'p, endi biz gap ushbu demak ikkita placeholderga biz Michael Jordanni qo'yamiz. Michael Jordan qovus ichida bo'ladi. Michael va Jordan. Demak, xato ketib qoldi. Michael Jordan deb qo'ysak, virgul qolib ketibdi. Demak, Michael уже biz boshqatdan yozaman. Michael Jordan Michael Jordan. Bu ishlash kerak. Michael Jordan NBAning afsonasi. Men qanday qildim buni yozdim. Demak, boshqatdan bir tushuntirib beraman. Gap demak biz tepada
gapga qanday gap variable'ga demak ikkita placeholder qo'ydik. NB'ning afsonasi deb yozdik va ikkita shu placeholderga gap yana bir bor protsent qovus ichida qo'sh tirnoqda Michael virgul Jordan. Mana Michael Jordan NBA'ning afsonasi. Demak, agarki Michael Jordan 50 yoshda deb yozsak-chi. Michael Jordan 50 yoshda yoki Michael 50 yoshda. Yo'q, 50 hozir sizga aytaman, 58 yosh, 63-yil. Xo'p, 63-yil Michael 63-yil bo'lsa 58 yosh bo'ladi. Uning uchun biz gap, o'sha gapni o'zgartiramiz variable'ni. Demak, qo'sh tirnoq ichiga qo'yamiz. Michael demak 50 yosh. Demak, Michael protsent s 50 yosh protsent d, chunki integer arifmetik sonlarga biz d qo'yamiz, s string so'zlarga s qo'yamiz. 50 yosh. Gap demak protsent hali demak biz Michael Jordan virgul bilan yozdik. Integer esinglarda bo'lsa qo'sh tirnoq olinmaydi, faqat stringlar. Demak Michael, to есть Jordan olaylik. Jordan 15 yosh. Jordan virgul 50 yosh. Unga demak qo'sh tirnoq shart emas. Jordan 50 yosh. Demak, bu bizga nimaga kerak? Tezlash uchun. Agarki har biriga plus Jordan plus Michael deb yozsak, bu ko'p vaqt oladi. Demak, o'sha bitta variable ichiga o'sha rezerv qilish uchun, demak, integerga, demak, arifmetikaga protsent d va stringlarga, ya'ni so'zlarga string s deb qo'yiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.